Chilonzor metro va Jahon tillari universiteti yaqinidan 3 xona yevro remont uy qidirgan yurtdoshlarimiz uchun bugun sizlar bilan Chilonzor tuman 10-kvartalda joylashgan 3 xonali uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Shu ko'rib turganlaringiz birinchi xonamiz, o'zining yumshoq mebellari, televizorlari bilan ko'rib turganlaringdek. Bu yerda esa 1,5 uch bo'lgan balkonimizni ochib, ovqatlanish uchun stol stulga joy ajratib qo'yilgan egalari tomonidan ko'rib turganlaringdek. Bu yerda esa oshxonamiz o'z o'rnida qolgan. Kerakli barcha mebel va texnikalar yangisidan qo'yilgan ko'rib turganlaringdek. Uyimiz yangi ta'mirdan chiqqan. Uyimiz 4 qavatli binoni 3-qavatda joylashgan bo'lib, umumiy maydoni 68 metr kvadratdan iborat. Bu yerda esa ota-onalar yotoqxonasi ko'rib turganlaringdek. Uyimiz yangi ta'mirdan chiqqan, ta'mirdan so'ng hali hech kim yashamagan. Bu yerda esa ikkinchi xonam, uchinchi xonamiz umumiy hisobda yotoqxonani ikkinchi yotoqxona xohlasalaring bolalar xonasiga o'zgartirsalaring bo'ladi. O'zlaringning maqsadlaringga muvofiq mebel bilan jihozlashlaring uchun qoldirilgan. Bu yerda esa razdeniy sanuzolimiz. Bizning mo'ljaliga keladigan bo'lsak, Chilonzor tuman 10-kvartal Nomdor somsani orqasida Shuhrat chorrahaga 100 metr, 200 metr masofada joylashgan 3 xona yangi ta'mirdan chiqqan uyimizni videoda ko'rgan barcha mebel va texnikalaring bilan egalari 91.500 AQSh narxlashmoqda. Agarda kimgadir qiziq bo'lsa, opsiyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.